Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi manzilimiz Luxury Home обои do'konida bo'ldi. Maestro brendi bilan birgalikda juda ham ajoyib aksiyaga start berilmoqda. Luxury Home do'konida. Qani, ketdik, ichkaridan yaqindan tanishtiraman. Turkiya texnologiyasi asosida O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan Maestro brendi ostidagi dekorativ shtukaturkalar bilan keling, sizni tanishtiraman. Qumli effektni beruvchi Glamour dekorativ shtukaturkalari, baxmal effektini beruvchi Atacento va мрамор, ya'ni marmar effektini beruvchi venetsiankamiz bor. Endi esa Luxury Home brendi Maestro brendi bilan birgalikda tashkil qilgan aksiyasi bilan sizni tanishtiraman. Har bir dona olgan mahsulotingiz uchun mana bunday juda ham chiroyli sovg'aga ega bo'lasiz. Har bir xaridor uchun emas, har bir olgan dona mahsulotingiz uchun olasiz. Zo'rmi? Luxury Home обои saloni Maestro brendining Farg'onadagi rasmiy dileri hisoblanadi. Bu degani siz eng arzon narxlarda Maestro mahsulotlarini ulgurji va chakana savdoda xarid qilishingiz mumkin. Buyurtma berish uchun esa mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Manzil: Farg'ona shahar, Alisher Navoiy ko'chasi, shundoqqina yuridik texnikumda ro'parasidagi 12 qavatli binoning birinchi etajida. Maestro brendidan nafaqat mana bunday chiroyli mahsulotlarni, balkim грунтовка, akril lak, travertin, emulsiya mahsulotlarini ham buyurtma berishingiz mumkin. Sifatiga kafolat beramiz. Vodiy House shaxsan o'zi tavsiya qiladi. Sog' bo'linglar.